Bir badavlat odamning to'rtta xotini bor ekan. Uning eng sevimli xotini to'rtinchi xotini bo'lib, u yosh, sog'lom va go'zal ekan. Boy bu xotiniga juda ko'p sovg'a salomlar, tilla taqinchoqlar olib berar. Uni doimo erkalab xursand qilar ekan. Badavlat odam o'zining 3-chi xotinini ham sevar ekan. Chunki bu xotini xotinlarining ichida eng sohib jamoli durkuni ekan. Boy karvon bilan o'zga yurtlarga ketganida doimo shu xotinini olib ketar ekan. Chunki bu suluvdan ayrilib qolishidan, uning qochib ketishidan yoki uni o'g'irlab ketishlaridan qo'rqar ekan. Badavlat odam albatta o'zining 2-chi xotinini ham sevar ekan. Bu xotini juda aqlli, puxta va tajribali ekan. Bu xotin boyning ishonchli vakili, boyliklarini asrovchi, ko'paytiruvchi maslahatgo'yi ham ekan. Har qanday muammo tug'ilsa, boy aynan shu xotiniga murojaat qilar ekan. Badavlat odamning birinchi xotini eng keksasi va eng xunugi ekan. Ammo bu xotini unga nihoyatda vafodor, nihoyatda mehribon ekan. Biroq boy bu xotinini sevmas va unga e'tibor bermas edi. Bir kuni badavlat odam o'lim to'shagiga mixlanib yotib qolibdi. Shunda u o'zining farovon, rohatli hayotini o'ylab qayg'uribdi. Nahotki go'zal xotinlarim beva qolsa. Nahotki u dunyoga yolg'iz o'zim ketsam, deb o'ylab qolibdi boy. Va barcha xotinlarini oldiga chorlabdi. Va u eng kichik 4-chi xotinidan so'rabdi. Men seni hammadan ham ko'proq sevardim. Eng yaxshi narsalarni senga berardim. Seni avaylab asrardim. Shunday ekan, men bilan narigi dunyoga ketasanmi? Xayolimga ham keltirmayman. Hech qachon debdi-da, 4-chi xotin o'rnidan turib chiqib ketibdi. Uning gaplari boyning yuragiga xanjarday botibdi. Badavlat odam qayg'uli nigohi bilan 3-chi xotiniga qarab so'rabdi. Men butun umr sening go'zalligingga hayratlanganman. Seni qizg'anib yashaganman. Senga intilganman. Sen men bilan u dunyoga ketishga rozimisan? Yo'q. Hayot shu darajada shirinki, sen o'lgach men boshqa erga tegaman, deb javob beribdi 3-chi xotin. Badavlat odamning yuragiga shu qadar katta istirob, og'riq turibdi. Shunda u umid bilan o'zining 2-chi xotinidan so'rabdi. Og'ir kunlarimda doimo sen menga maslahatlar bergansan. Mening boyligimga boylik qo'shgansan. Hech bo'lmasa, sen men bilan u dunyoga ketishga rozi bo'l. Afsuski, bu safar men senga yordam bera olmayman. Ammo shuni va'da qilishim mumkinki, seni dafn marosimingni, marakalaringni yaxshilab o'tkazishda o'zim bosh bo'laman, debdi 2-chi xotin. 2-chi xotinining ovozi boyning qalbiga chaqmoq kabi urilib, o'xshidan oza boshlabdi. Shu payt burchakda turgan keksa ayol "Men ketaman u dunyoga sen bilan", deb xitob qilibdi. Bu boyning birinchi keksa xotini edi. Eng birinchi xotinining ovozini eshitgan boy yig'lab yuboribdi va debdi: "Meni ko'z ochib ko'rganim, vafodorim, kechir meni. Senga umr bo'yi e'tibor bermagan ekanman." Bu albatta bir rivoyat. Lekin rivoyatning ma'nosi bor. Har birimizning majoziy ma'noda 4-ta xotinlarimiz bor. 4-chi xotinimiz bu bizning jismimizdir, nafsimizdir. Biz unga qancha qaramaylik, qancha parvarish qilmaylik, biz o'lganimizda u ham bizni tashlab ketadi. Bizning 3-chi xotinimiz bu bizning boyligimiz, amalimiz, mol-dunyomiz, jamiyatdagi o'rnimizdir. U ham biz o'lgach, tabiiyki bizni tashlab ketadi. Bizning 2-chi xotinimiz esa bu bizning oilamiz va qarindoshlarimiz, yor va birodarlarimizdir. Ular bizga qancha ko'p yordam bermasinlar, biz o'lgach faqat qabrgacha kuzatib qo'ya oladilar xolos. Bizning 1-chi xotinimiz bu bizning ruhimiz, vijdonimiz va qalbimizdir. Biz umr bo'yi amal ketidan, boylik ketidan, omad ketidan quvib unga qaray olmaymiz. Ularni unutamiz. Ammo biz bilan chin dunyoga ketadigan narsalar o'sha ruhimiz, qalbimiz va
vicdonimizdir.